Assalomu alaykum aziz YouTube tomoshabinlari, aziz obunachilarim. Bugungi video roligimiz ajoyib 4 xonalik apartamentimizni sizlarga tanishtirib o'taman. Uy plani proyektimiz. Bu proyektimiz qolgan proyektlardan ko'ra ancha muncha katta. Xonalari ham boshqa joylarga oldingi videolarimizga qaraganda bular o'zgacha. Demak, videomizda planimiz bilan tanishtirishni boshlayman. Azizlar, bu fundament uy qurilish joyimiz. Har galgidek, har videomda aytib o'taman, bu fundament qilingan joylari bizda mana shu eshiklarini ko'rsatib o'taman. Bu yerda bizda ko'rsatilgan sababiki qolgan fasadni yoki nima deydi, stol stullari bilan, mebellar bilan ko'rsatadigan video rolik ham qilib chiqaman bir o'zgacharoq. Hozirda sizlarga mana shu fundamentni planimizni ko'rsatib o'taman azizlar. Azizlar, unda boshladik. Birinchi eshikdan kirishni boshlaganimizda hol. Hol bizda 16 metr kvadrat maydonni o'z ichiga oladi. Bu yerda biz kirishda garderob yoki bo'lmasam uborka xonamiz desak ham bo'laveradi yoki buni kattaroq qilib boshqa narsaga almashtirishimiz ham mumkin. Endi bu xonadan chiqqanimizda birinchi bizga bu yerda oshxona qilib almashtirsak ham bo'ladi, spalnik qilib olsak ham bo'laveradi. Endi hozir bu yerda bizda spalnik qilingan 23 metr kvadratni o'z ichiga oladigan 670 ga 3,5 spalnik olamiz. Derazasi yorug' bo'lishligi uchun 2 ta qilingan. Bundan chiqsak kattaroq spalnik xonamiz bor. Buni ichiga alohida qilingan. Bu yerda biz oldingi videolarimizni ko'rgan bo'lsanglar, bu kiyimxona, endi alohida shkaf qilinmaganda alohida garderob xona qilingan. Ko'rib turganlaringizda garderobni o'zi ham deyarli 10 kvadrat metr joyda oladi, sababiki bu yerda vannaxona va spalnik qilingan. Spalnikimiz o'zi 30 kvadrat. Vannaxonamiz bo'lsa 708 kvadrat metrni o'z ichiga oladi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda alohida mebel qilib qo'yilmaydi, alohida garderob xonaga kiriladi. Spalnikda ko'rib turibsizlar, juda ham katta va qulay qilingan. Keyingi xonamizga kiradigan bo'lsak, bu mehmonxona bilan kuxna. Mehmonxona bilan kuxna bitta qilingan sababi bu yerda bo'lsak ham bo'ladi, bo'lmasak ham bo'ladi. Bizda bo'linmagan holatda ko'rsatilgan, lekin kvadrat metrlari alohida qilingan. Mana ko'rib turganingizda 13,68, 52,3. 52 kvadrat metr maydonni mehmonxonamiz egallagan. Bu yerda mana eshikni tashqariga chiqish joylari ham bor. Buni oyna qilib qo'ysak ham bo'ladi yoki bo'lmasam splashnoy ko'rinadigan oyna qilib qo'ysak ham bo'laveradi. Keyin bundan chiqadigan bo'lsak, yana bitta spalnik xonamiz, bu ham katta spalnik xona, vanna bilan garderobi boshqacharoq qilingan. Buni mana bu yerga alohida qilib qilsa ham bo'ladi, lekin biz apartamentimizda bu holatda ko'rsatilgan. Bu ham 23 metr kvadrat joyda o'z ichiga oladi. Azizlar, bu fundamentimiz qilinishi juda ham hozirgi dizayn, yevro dizaynlarga, yevro standartlarga mos ravishda qilingan fundament betonimiz hisoblanadi. Sababki bitta eshikdan kirganingizda qishda tashqariga chiqib yurmaysiz, hamma narsasi ichida. Hamma narsa ichida joylashgan. Ko'rib turganinglar, yevro stilda qurilgan fundamentli betonimiz uy plani. Azizlar, bu planim o'tgangi videolarga qaraganda metr kvadrat metri 214 metr kvadrat metr. Azizlar, sizlarga bundan boshqa anaqalarni ham tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Endi bundan buyog'iga dizaynlar bilan ko'rsatishga harakat qilaman. Kuxna, spalni va
vannaxonalarini ko'rsatib o'taman. Aziz YouTube tomoshabinlari, sizlarga video yoqqan bo'lsa, sizlardan bitta like va podpiska bosishni unutmanglar. Videoga like bosish esdan chiqmasin. Garchi sizlarni like qo'yganingizlar boshqalarga ham yetib borishiga YouTube algoritmida belgilangan. Aziz obunachilar, sog' salomat bo'linglar. Yaxshilik ko'rishguncha omon bo'linglar.